Akalar, Matizni bilmadim nechi tonna chiqadi, lekin 500 kilogrammni 3 metrga ko'tara oladigan электрический karamiz yetib keldi. Kutib oling обзор ni. Juda qulay, hamyonbop, boshqarish oson bo'lgan biznescha. Ishchi kuchini kamaytirish hamda arzonlashtirish uchun bemalol mana arzon narxlarda hamyonbop, ishlatish oson bo'lgan электрический karamiz yetib keldi. Ko'rib turganingizdek, 500 kilogrammni 3 metrga bemalol ko'tara oladi. Batareyalari zo'rdan qo'yilgan, 1 soatda зарядка si to'ladi. Juda ham ajoyib. Hamda 2-3 soat xizmat qilib bera oladi. To'liq zaryadi bilan albatta. Silindrlari ham yaxshi sifatli silindrlardan ishlatilgan. Электрический karamiz, xo'p, o'zini og'irligi 500 kilogramm hamda 500 kilogramm og'irligini 3 metrga ko'tara oladi. Aziz do'stlar, boshqarish juda ham qulay. Mana ручной tormozlari hamda oyoqda tormoz va gaz pedallari mavjud. Aziz do'stlar, mana замок, karamiz yondi. Bu yerda zaryadi qancha miqdorda qolganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, rullari juda ham yumshoq va mana bemalol silindrlarni boshqarishimiz mumkin. Yurishlari ham чёткий. Ko'rib turganingizdek, ixcham, qulay va hamyonbop karamiz. Aziz do'stlar, sotuvda tayyor, pastdagi raqamlar murojaat qilishingiz mumkin. Подписка va layk bosishni unutmang. Rohat Start, sifatli, ishonchli va samarali.